Endi Shavkiylar Osmon Gotsler bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanaldan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasiz do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar 30 minut daqiqada olib ketinglar o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Do'stlarim, Cobalt, Gentra, Lacetti qatoriga keldim. Qo'qon mashina bozoridamiz do'stlar. Chorshanba kuni sizlarga egalaridan ko'rsataman, harakat qilib, mashina qilib. Mana qurtoblar ham do'stlar, Bakovga sotilib yotibdi. Chep qo'shib qo'yaymi u reklamaga? Assalomu alaykum. Reklama qilib qo'yaymi? 18. Kraskasi qanaqa buni? Mana shu yerda do'stlar, petnosi bor ekan, yurgani 136 ming yurgan ekan do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar, laboydan chimuncha treshina bor ekan. Aka, qayerda mashinasi bu? Mana. Motorlar yaxshimi? Hada voy karo. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi-da. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Korobka hamma yo'q, bexijolat, rasxodlari yo'q. Rasxodlari yo'q do'stlar, hamma yo'g'i yaxshi, xudo xohlasa. Tandirovka qilingan orqa tomonga jigarlari ko'rib turganlarda, Linonum, Polix, Genia, Bar, Torpeda, Maytafon, Paytafon hamma yo'q bor holatlari ko'rinishi. Behijolat do'stlar. Bosorasi. Va bu tomondan akalar ko'rinishlari, holati, quchoqlari. Boy aka, puli qancha buni? 10 ming akalar kami bor, jin deb tushib beramiz. 4-chi pakaleniya propani bor. 2000, metan aka, 2018 akalar. Mashetda bor xolasa, kraska men ularga o'tmagan. Yaxshi aytyapti shuni ham. 2010 akalar 136 ming yurgan. Pozitsiya 2 bu. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Mangan bo'lavoran. Bozor qancha qilyapti? Har kim har xil qilyapti. Telefon nomeringiz? 90 305 0206. Bo'ldi. O'z nomingizdami bu? Bitaveradi. 10 ming dollar kami bor do'stlar. Obязательно kraskasini tekshirtiringlar. Normal narx aytyapti lekin. Pozitsiya 2 do'stlar. Telefon qilib aloqaga chiqib ketasizlar. 18 ekan yili. Shuni siyoqtida menga. Shu bunicha qo'shib qo'yam reklamaga. Qo'shib qo'ydi. Necha yili? 2009. Kraskasi qanaqa? Ikkita petno. Yurganichi? 160. O'ziniki yurgani 160 ming. Ikkita petnosi bor, 2009 do'stlar. Motor hadovlar yaxshimi-ki? Benzin yuradi. Benzin yuradi do'stlar. Motor hadovlari yaxshi ekan. Old tomon aytilgandek, 18 motor, akkuratni pokiza qilib chiqqan mashina do'stlar. Ko'rinishlari, holati, balonlari akalar ko'rib turgan. Vek Formula Plus o'zini o'sha Sakadiska balonlaridan. Lacetti so'ragan do'stlarimizga, oz yurgandan so'raganlarga petnosi bor ekan xolos do'stlar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Tomonni nimaga bagajlar deganlarga do'stlar, bagajlarini ko'rsataman. Ko'rishlar mumkin, temir metan choklar akalar va tomondan holati ko'rinishi. Qo'qonda yozib ketibdi, quyoshlar chiqib do'stlar. Yon tomonlaridan ham ko'ringlar holatlarini. Chiroyli qilib kelishtirib, pulini so'raymiz. Puli qancha ekan endi buni? Narx qancha aka buni? 8200. 8200 variantga berasizmi? Yo'q, naqdga. Naqdga. Bozor qancha qilyapti? Aka, og'aynimniki bilmayman. Nomeringiz? Hozir nomerini aytaman.
Mana akadir. 94lik. 94lik. 376. Aha. 0888. Bozoringiz bersa. Telefon qilinglar hozirgi nomerga do'stlarim. Avtomashina ko'rinishi, holati. Bosaverasizlar g'azin, like bosib qo'yishdan chiqmasin. 2023 do'stlar. Yurgani qancha o'zi? 15600. 15600 ekan do'stlar. Kraska endi toza bo'lsa kerak ekan. Kraska toza. Benzin ekanda. Bu 4 mi? Avtomat. Nechta ichyapti aka bu? 8. 8 ichyapti do'stlar. Oldi tonirovka ruxsatlari bor. Ruxsatlari bor. Qayerda mashinasi aka? Qo'qondagidan qaram. Do'stlar, yili yangi, yurgani ham oz. Shuning uchun motor hadab so'rab o'tirmayman. Bir qator eshiklarini ko'rsatib qo'yaman. Chexollar qo'yib qo'ygan, 7 deb pul tashlab qo'ygan. Tesla monitor, orqa tomonlari mana do'stlar ko'rinishlari. Chep nech pul bu? 13800 o'tib beramiz. O'zingiz nomingizda bu? O'zim nomimda. O'zlarining nomida. Variantga berasizmi? Bozor qancha qilyapti aka? Hali bo'lgani yo'q. Telefon nomerlari 90lik 589 60 79 92 92 32 61. Do'stlar telefon qila olasizlar. Bak bosib qo'yasiz chiqmasa. Yana bitta akalarim Lacetti ko'ringlarchi 2009-yil ishlab chiqarilgan sizlarga spetsialni. Tonirovka ruxsati bor aka? Chiqcha qoldi. Kraskasi qanaqa buni? Orqa eshikda bor, oldida petno bor. Probegi chi? 233 ming yurgan do'stlar. 15 razmer 195 65 balonlar taqib qo'ygan. Tonirovka ozgina qoldi rasxod deyapti. Ey, nimasi? Sirogi. Texnik holati yaxshimi aka? 1.8 motor, metan gazlari bor. Mana aka. Motor rasxod hada o'ylari. Yo'q yemaydi. Benzin yuradi aka? Yuradi. Benzin yuradi do'stlar. Motor yo'q yemaydi, hada o'ylari zo'r. Salonni bitta ko'rsataman sizlarga. Sideniya, chexol, bar, ichki salon, potolok, stoykalar deganlarga stoykalari tonirovkalar do'stlar qilingan va bu tomondan ham ko'ryapsizlar holatlarini. Bemol bosolasizlar do'stlarim. Shumka mashina. Shumka tom eshik. Qayerda mashinasi aka bu? Qo'qon do'ziniki do'stlar, mesli mashina ko'rishar mumkin. Puli qancha aka buni? 1.5 mingdan o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Faqat naqdga do'stlar 7500 sal o'tib beramiz. Bozorchi qancha qilyapti aka bozor? Ya'ni yo'q. Agani yo'q. Telefon nomeringiz? 90 589 44 22. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Hali molim bor, qo'yim bor, biror hafta ajdan yaqib turaylik desa-chi, qanaqaga kelishamiz? Срочный. Срочный, pul kerak. Срочный do'stlar, pul kerak, murojaat qilasizlar. Şey, buchi. Buchi. Nech pul o'zi? 8200. Yilichi? 13. Bozoringiz bersin. 2013 8200 deyapti do'stlar. Davom etamiz. Hali boshda ko'rsatganim qaraydi 2018 10000 kam bor deb. Bu 8300 deyapti. Bitta taqqoslab ko'rsatar do'stlar, yilini ham. Davom etamiz. 2020. 2020 akalar, kraska qanaqa? Kraska mana shu yerda hozir yo'q. Mana shu yerda aka. Mana shu yerda o'zida. Pozitsiya 2. İkinci payısı. Balonlarımız 14 dostlar bana. Tonirovkalar dostlar qilingan. Salonları bana dostlar. Linonum, Sidenya, magnetofon, holati. Yurgani qancha bu nakin? 110527. 110527. Motorda rasxodlari yo'qmi? Motorda rasxod yo'q. Hada o'ylari yaxshi. Отлично. Qayerda mashinasi bu aka? Yaypandi mashinasi. Yaypandi mashinasi, hada o'ylar ukam zo'r deyapti, motorda rasxodi yo'q. Mana sizlarga zapas balon, metanlari bor. Aka, bir zapravkada necha pul qanchaga yurasiz? Necha kilometr yurasiz bir zapravka qilsa? 100. 100 kilometr. Necha pulga to'ladi? 80 mingmi, 100 mingmi? 80 ming. 80 mingga to'ladi. 90 tali balon. 90 tali balon. Bo'laveradi. Puli qancha buni? Assalomu alaykum. O'zimizdan ko'ramiz aka. 11 ming? 11200 kami. 11200 akalar kami bor ekan. Variant qachi? Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 10600 qilyapti. Bir molim bor, qo'yim borga biror hafta ajdaniya bor-a? Nomeringiz? 99lik. 99lik? 221. 221? 93.20. 93.20. Akalarim bemalol telefon qilasizlar. Aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Like bosishdan chiqmasin. Nima bo'ldi aka bu? Nechchi yil? 20. Kraskasi qanaqa buni aka?
Özler nomilerde. Egelerden dostlar 2020 kraskas toza menekarımız. Qayerda moshinasi aka bu? Rishtonning moshinasi dostlarım. Yurgani qancha shep? 57 000 km dostlar. Qareylar. Gaz yo'q, benzinda yurdinglar. Pul ham ko'p ekanda. Yashay. Ana dostlar, ko'rinishlari, holati, patolog. Demon. Texnik holati yaxshimi aka? Motor, xadavoy, korobka. Nima? Benzin nechta ichyapti bu? 2 kani pozitsiya. Bir 7-tacha ichyapti. 7-7.5 ichadi dostlar. Ravon ekan bu. Ravon yaxshi chiqqan bular. Eksport variantda bular aka. Puli qancha aka buni? Nech pul? 11800'dan tushib beramiz. 11800'dan tushib beramiz. Naqiga. Variantiga chi? Variantiga do'stlar yo'q ekan. Mana. Holat. Bozor qancha qildi bozor? Hozir ko'rsataman. 11000 qilyapti. 1900 bu 20 dedingiz-a? 20. Dediz to'g'ri. Sepasga bolalar tushmagan ekan. Yangi ekan, to'g'ri. Nima sotyapsizlar buni aka? Boshqa ish qilyapmiz. Boshqa katta raqamdagi traktor. Traktor olyapsizmi? Bog'bonmiz aka. Yashay. Bekarchilik demingiz rasa. Endi ish boshlanyapti. Mana do'stlar, traktor olmoqchi ekan. Traktorda foydasi ko'p, Cobalt'dan ukam deyapti. Shuning uchun Cobalt sotamiz, traktorda olamiz deyapti. Nomeringiz necha edi? 91li. 323. 43. 73. Do'stlar, olib ketinglar. Haqiqiy mana chista dehqondan o'zining egalaridan kelishilgan holatda bemalol murojaat qilasizlar. Bozorlar bersin akam. Sog' bo'linglar. Bu so'rasizlar. Yilichi? 2020. Toza. Toza. Yurganichi? 2018. Qulluq bo'lsin. Olganga qulluq bo'lsin, sotganga puldan baraka topsin do'stlar. Gap yo'q. 2021 sotilibdi jigarlar. Bu so'rasizlar. Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Mashinalar ko'p. Bu chakar qo'yib ber reklamaga. Nech pul o'zi bu? 10000 kam. Yili chaki? 14. Azoylar bersin. 2019 10000 kam bor ekan do'stlar. Gentra turibdi, qop qora. Legenda deysizlar mana, tonirovkalari bilan. Yili necha ekan buni? 19. 21. Kraskasi qanaqa? Petnosi bor. Petnosi bor xolos do'stlar. Yurgani chaki? 55000 yurgan do'stlarim, balonlarini ko'ylar bir qator avtomashinani. Mejiga budlari bor, tonirovkalar do'stlar qilingan, orqa oldiga. Ruxsati bormi aka tonirovkaga? Sidinglari isiydi. Bu bir. A, uch ekan bu. Uch do'stlar, sidinglari isiydi. Avtomashina salonlarimizni ko'ringlar holatini. Men 1 yevroda bo'lyapman. Orqa tomonlarini ham ko'ringlar holatlarini jigarlar. Bosaverasizlar. Aka, texnik holat qanaqa buni? Motor, xadavoy, korobka. Hamma yaxshi. Puli qancha aka sindirishga? 14.5 ming. Yurgan qancha dedingiz? 55 ming. Variantga berasizmi? Necha pul puli borga? 5 ming puli borga do'stlar, variantga bosaverasizlar. Mana sizlarga Gentra. Bozor qancha qildi aka bozor? 13 ming qildi, berilmadi. Telefon nomeringiz? 90li. 307. 79. Bozoringiz bersin akam. Akar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Lasetti so'ragan do'stlarimizga do'stlar 2010 Tristar balon yumshoq archa bilan taqib qo'yibdi. Kraskasi qanaqa aka? Ikkala kriloda kapotda bor. Yurganichi? 600 mingga yaqin yurgan. Ha? Qaytarilmaganda? Ha. Yaxshi. Mana do'stlar. Kraskasini qanaqa dedingiz buni? Oldi yaxshimi aka, yechilmagan? Yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Mana do'stlar, motor, xadavoy, korobka ham yo'q ekan, yaxshi deyapti. Chiroyli qilib olib chiqqanmiz demoqda do'stlar. Stokerini ko'rib turibsizlar holatini, tonirovkalar qilingan. Hamda avtomashina ana sizlarga ko'rinishi, holati, patologlari. Bemalol akalarim bosaverasizlar. Narxi yengil deyapti. Yengil, chiroyli qilib beramiz. Orqaga spoilerlar, temir metan choklari holati. Nech pul bu aka? 7000 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Qanaqa beramiz aka? Bozor qancha qildi buni? Endi olib qo'yaki. Nomeringiz?
90 007 59 57. Do'stlar, arzon Lacetti so'raganlarga 7000 dollar kami bor. Bemol telefon qilasizlar, bankka gaplashamiz. Murojaat qilasiz, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, bir avtomat korobka kraskasi toza 2014 dan so'raganlarga akalar bitta ko'ramiz qop qorasidan. 209 ming ukam yurgan deyapti avtomashina. Murojaat qilaverasizlar do'stlar, gazini bosib. Bemalol. Ana sizlarga motorlarimizni ko'rinishlari do'stlar, holatlari. Mitani yo'q ekan, eng qizig'i benzin ekan mashina do'stlar. Kraskasini ham tekshirtirib olasiz. Balonlari mana, motor, xadavoy, korobka, aka hamma yo'g'i behijolat deyapti. Olasiz, to'lga minasiz deyapti. Yurgani ham do'stlar 209 ming ekan. Bemalol murojaat qilaman. Salonlarimizni ham ko'ringlar. Tesla maneti. Orqa tomon. Cruise control ishlaydimi-ki? Cruise kontrollari bor ekan do'stlar, ishlaydi. Orqa tomon mana sizlarga bagajlarimiz ko'rib tursin holatini va bu tomondan ko'rinishlari tonirovkar do'stlar qilingan. Holatlari yaxshi. Necha pul bu akam? Aka 9.5 o'tib beramiz. Bu paysasi necha hozir? 1 yevro. 1 yevro. 9500 kami bor. Yurgani o'ziniki? Yurgan halol. Qayerda mashinasi bu? Qo'qon shu dang'ara. Qo'qon dang'ara. Bozor qancha qilyapti buni? Bozor aka 8900 qildi, 9 qildi. 8900 qildi, 9 qildi. Variant qancha variant? Variant yo'q. Telefon nomeringiz? 94-848-4000. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, avtomatdan ko'rsat deganlarga. Yana bitta Cobalt do'stlar, 2019 ko'ringlar avtomashinani. Propan gazi ham bor ekan buni do'stlarim. Kraska qanaqa? Aka? Mustang o'zmi bu? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu boshqa. Bo'ldi, gaplashaman yana bir. Aytgan. 19. Aha. 98 ming yurgan kraskasi toza. Yurgani 98 ming kraskasi toza. Padi 2. Puli qancha buni? 11 yarim ming kam bor. Variantga berasizmi? Kelishaveramiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. Aha. 056. Aha. 6655. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Nexon olmayapman. Cobalt Gentra. Gentra oqimi aka u. Qorasi. Yili nechchi uni? 24. 24? 24mi? 5 probek. Shunaqami aka? Yangi full mashina do'stlar, nech pul bo'lyapti bozorda? Imni Gentra hozir ko'rasizlar, Qo'qonda, ya'ni ikki do'stlar vodiyda. Anjondan ko'rsatdim do'stlar, endi vodiy mana Qo'qonga keldik, tashnay. Mana aka 24 qaysi oyda chiqqan aka bu? 10 kun bo'ldi chiqqan. 10 kun bo'ldi chiqqaniga. Necha oy kutdingiz? 5 oy, 6 oy. 5 oy, 6 oy kutdingiz. 6 oy kutdik do'stlar, ana ko'rinishi, holati. Bu do'stlar eng fulim, eng fulim, lekin bunda look yo'q. Abezi bor aka buni? Abezlari bor, hamma yo'g'i bor. Faqat do'stlar luk bilan mikrofoni yo'q. O'zlarini nomida. Nech pul deyapsiz buni aka? 15500 akalar kami bor. Variantga, barterga, bankka qaysi biri? Varianti yo'q, qolgan libo o'ta bo'laveradi. Bank ham, barter ham. Barter ham libo mashinaga? Bo'ldi. Bozor qancha qildi? 15000. 15 pasta bermaysizmi? Nomeringiz 94lik 447 44 72. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalarim, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilasiz. Oxini aytinglar aka. 20. Bu ham eng fulli 3 avtomat ABS luklari bor. Kraska qanaqa? Orqa kapotda ozgina bor. Orqa kapotda do'stlar ozgina bor, ko'ringlar akalar. Yurgani qancha aka buni? 136 ming. Tonirovkaga ruxsatlari bor. 136 ming yurgan do'stlar, tonirovkaga ruxsatlari bor. Balonlari mana sari ko'rinishi. Gentra so'raganlarga. Ana akalarim, ichki salonlari holati, orqa tomon fotobot ko'rinishlar. Aka, motor xadavoylari yaxshi? Yaxshi. Kamchilik yo'q mashinada. Metanmi? Metani bor. Metani bor. Nech pul bu aka? 13 ming kam bor. Variantga berasizmi? Variant, bank, barter bor. Variantga nech pulga berasiz? Variantga do'stlar kelishamiz. Kelishamiz desiz, 3000 pulim bor, 4000 pulim bor deb video telefon qilishatda aka. Nech pul bor? 5000 gami. Brek yun yetmay qolsa. Nomeringiz aka? 90lik 360 0087. Bozoringiz bersin, shep. Sog' bo'ling. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin.